Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Bugun dasturimizda Xotini u bilan juda yomon munosabatda. Tramp Makronning ustidan kuldi. Isroil dunyodagi ikkinchi super державаga aylanishga qaror qildi. Yevropa yetakchilari AQShning NATOdan chiqishiga va alyans parchalanishiga tayyorgarlik ko'rmoqda. Eronni tosh davriga o'zlari uchun munosib holatga qaytaramiz. Donald Tramp. Shavkat uka, qalaysan, yaxshimisan? Charchamayapsanmi? Ishlaring yaxshimi? Kecha pul so'ragan ekansan, bankka bora olmadim shamollaganimdan. Tezda degan programma bor ekan, o'shandan yuborib qo'ydim. Humo Uzcardga yuborsa bo'lar ekan. Ha, kursi ham yaxshi, ancha baland ekan. Yana eng zo'rini aytaymi, karta raqaming esimdan chiqib ketdi. Telefon raqamingni yozsam, 4-5 ta kartang chiqib keldi, tashab qo'ydim. Mayli, charchama. Isroil dunyodagi ikkinchi super державаga aylanishga qaror qildi. Bu bizning kelajagimizni kafolatlaydi. Biz Isroilni mintaqaviy va hatto global super kuchga aylantirish ustida ishlayapmiz va biz bunga askarlarimiz va ofitserlarimiz jang qilgan va halok bo'lganlarning barchasi tufayli erishamiz. Hamjihatligingiz va matonatingiz uchun barchangizga minnatdorlik bildiraman, dedi Isroil bosh vaziri. Tramp AQSh qo'shinlari Erondan tez orada chiqib ketishini e'lon qildi. AQSh Eronni tez orada tark etadi, lekin kerak bo'lsa aniq zarbalar uchun qaytishi mumkin. Eron hozir yadro qurolini ishlab chiqishga qodir emas va ular yadro quroliga ega bo'lmaydi. Shundan so'ng biz ketamiz va agar kerak bo'lsa qaytamiz, dedi AQSh rahbari. Yevropa yetakchilari AQShning NATOdan chiqishiga va alyans parchalanishiga tayyorgarlik ko'rmoqda. Politico nashriga ko'ra, yevropalik mulozimlar va diplomatlarning fikricha, NATO allaqachon falaj holatga kelib qolgan. Ular hatto yig'ilishlar ham o'tkaza olmayapti. NATO parchalanib borayotgani kundek ravshan. Alyans butunlay o'lishini kutib o'tira olmaymiz, dedi yevropalik diplomatlardan biri. O'tgan haftada Helsinkida 10 nafar Yevropa yetakchisi yopiq kechki ovqatda to'planib, Trampning ijtimoiy tarmoqlardagi haqoratlari tobora kuchayib borayotganini, biroq Qo'shma Shtatlarning Eronga qarshi jangovar harakatlarga qo'shilish talabini qabul qila olmasliklarini muhokama qilishdi. Yuqori lavozimli mulozimga ko'ra, amerikaliklar Eronga hujum qilish orqali yo'l qo'ygan xatolari oqibatlarini endi o'zlari hal qilishlari kerak. Biz urush tugashini xohlaymiz, lekin AQSh bilan bir to'lqinda emasmiz. Yevropaliklarning aksariyati oldindan xabardor qilinmagan. Fors ko'rfazining esa NATOga aloqasi yo'q, deydi muhokamalardan xabardor manba. NATO bosh kotibi Mark Ruttening AQShni tanqid qilishdan bosh tortishi esa ba'zi ittifoqchilarning g'azabini qo'zg'atmoqda. Hozirda Yevropa ittifoqi Washington yordamisiz o'z mudofaa rejalarini ishlab chiqishni faollashtirgan. Xususan Britaniya tashabbusi bilan tashkil etilgan Birlashgan ekspeditsiya kuchlari va mudofaa hamkorligi kabi tuzilmalarning ahamiyati tobora oshib bormoqda. Trampning bosimi NATOni parchalanish yoqasiga olib keldi. Trampning NATO bo'yicha ittifoqchilarga nisbatan keskin hujumlari, jumladan Eronga qarshi harbiy amaliyotga qo'shilishdan bosh tortganliklari uchun tanqidlari faqat bir maqsadga xizmat qildi. Ularni o'ziga qarshi birlashtirdi va alyansning parchalanishiga olib keldi. Politico nashrining manbalariga ko'ra, Washington va uning sheriklari o'rtasidagi ziddiyatlar blok ichidagi bo'linishni kuchaytirib yuborgan. Bu esa tashkilotning yaxlitligiga jiddiy xavf tug'dirmoqda. Xotini u bilan juda yomon munosabatda. Tramp Makronning ustidan kuldi. AQSh prezidenti Donald Tramp Fransiya prezidenti Emmanuel Makronning ustidan keskin hazil qilib, fransuz yetakchisining rafiqasi unga yomon munosabatda bo'lishini aytdi. Bu haqda The Guardian xabar berdi. Nashrning yozishicha, Oq uyning YouTube kanalida Donald Tramp ishtirokidagi shaxsiy tushlik video yozuvi qisqa vaqtga paydo bo'lgan. Biroz vaqt o'tgach video o'chirib tashlangan, biroq jurnalistlar uning nusxasini olishga ulgurgan. Katta ehtimol bilan ushbu video ommaviy tarqatish uchun mo'ljallanmagan. Xabar qilinishicha, Tramp yana NATOning Erondagi urushni qo'llab-quvvatlamagani uchun tanqid qilgan. Bundan tashqari, u Emmanuel Makronning 2025-yildagi voqea rafiqasi Bridget tomonidan itarib yuborilgani aytiladigan holat ustidan kulgan. AQSh prezidenti tushlikdagi sheriklariga Makron bilan yaqinda bo'lgan telefon suhbati haqida so'zlab bergan. U Makronning ingliz tilidagi talaffuzini masxara qilgan va Makronlar oilasining shaxsiy hayotiga to'xtalib o'tgan. Fransiyalik siyosatchilar Trampning bu harakatini keskin tanqid qilib, buni yo'l qo'yib bo'lmaydigan holat deb atagan. Fransiya parlamenti quyi palatasi prezidenti Yel Braun-Pive hozirgi vaqtda butun dunyo kelajagi muhokama qilinayotganiga e'tibor qaratgan. Eronda sodir bo'layotgan voqealar millionlab odamlar hayotiga ta'sir qilmoqda. Jang maydonida odamlar halok bo'lmoqda. Bizda esa boshqalar ustidan kuladigan va masxara qiladigan prezident bor, deydi u. Makronning bo'ysunmas Fransiya partiyasidagi raqiblari ham Trampning bayonotlarini qoralab, uni qo'llab-quvvatlagan.
Eronni tosh davriga o'zlari uchun munosib holatga qaytaramiz — Donald Tramp. Biz yaqin 2-3 hafta ichida Eronga juda kuchli zarbalar beramiz. Ularni tosh davriga o'zlari uchun munosib holatga qaytaramiz. AQSh prezidentining boshqa bayonotlari. Qo'shma Shtatlar Erondagi harbiy amaliyotni muvaffaqiyatli yakunlash arafasida. Hozirda biz uchun ustuvor vazifa diplomatiya emas, balki jangovar harakatlarni davom ettirish. Eron endi Yaqin Sharq uchun tahdid tug'dirmaydi. Qo'shma Shtatlarda yoqilg'i narxlarining qisqa muddatli oshishiga Eronning xatti-harakatlari sabab bo'ldi, ammo mamlakat iqtisodiyoti bunga tayyor. Eron raketalari Yevropaga ham, AQShga ham yetib borishi mumkin edi. Ular imkon qadar ko'proq qurol ishlab chiqarishni xohlashgan edi va biz bu qurollarni yo'q qildik. Qo'shma Shtatlarga Yaqin Sharq nefti umuman kerak emas. Hormuz bo'g'ozi bilan bog'liq vaziyat harbiy amaliyot tugaganidan keyin hal etiladi. Hormuz orqali neft olishni xohlaydigan mamlakatlar bo'g'ozdagi xavfsizlikni o'zlari ta'minlashlari yoki uni AQShdan sotib olishlari kerak.